Aprelda boshida chiqqan mashina makkalar. 5ta makka chiqqan, 2tasi sotilib ketgan. 8ta xo'rozi, 3ta makkisi qolgan. Mana shu makkalar sotiladi, bedanapallar. 2tasi bedanapal, bittasi malla. Bularda onasi 4,5 kilo, otasi 5 kilo 700 edi. 3 yasharli makkaga 4 yasharli xo'rozni qo'shib olingan. Mana shu xo'rozda ham tanalari. Otasini sotib yuborganman, onasi bor hozir. Shu makkalarni sotaman. Bir million ozgina kami bor. Zarraka bo'lsa, dastlabkasini qilib beraman 1 million. Yengil mana. Xo'rozda hamtanalari. Mana shularda ota-ona bitta. Mana shu bardovoy chiqaraman deganlarga mana shu makkalar. Bitta malla, ikkitasi mana sotiladi mana shular. Aprellik 1 million 3 oy makka. Mana shu xo'rozda hamtanalari. Hamma yo'g'i chiroyli kvadrat. Kiloli xo'rozdan tushgan.